Yaqinroq qilar, bunday qilayda, mana. Ko'rinsin-da. Yaqin qiling, yaqin bo'ladimi kamera? Yaqin ko'rmay aka. Portlaydimi hozir bu? Portlagandan keyin o'zimiz ham olamiz. Biz ishxonamizda portlash ro'y beryapti. Juda ham qattiq portlaydi hozir, qarab ko'ringlar. 12 talikmi, 18 talik? 20 talik. 20 talik aka. Toshlar uchib ketsa ehtiyot Aka, siz bo'linglar. unday demang. Qo'rqyapman. Yuqorida Sidojon Не бойся. Portlatmoqda mana hozir. Sidiq hozir Yuzdirib qo'yganimizga 1 soat bo'ldi. Hali ham portlagani yo'q. O'z! Yarim soat endi. Allohu akbar. Qarsanglar bo'lsin. Qarsanglar bo'lsin, bo'lsin, mana biz portlatdik. Gap yo'q.